Assalomu alaykum, obunachilar, assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana yana bitta pritsepimiz tayyor bo'ldi. Ikkita мостик bu. 260 ga 150 размер da. Bortlari отцинковый, pollari qalin лист. Mana tortqichlari швеллер dan, ramalari ham швеллер. Spark, 13lik Spark qo'yganmiz. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Yangi balonlar bilan turibdi. Ko'chada chang bosgan. Ha, orqa qismi. Orqa qismlari mana. Taglari 76lik birovi труба. Бакват qilib, усиленный qilib 3 tonnagacha bosaveradi. Buning narxi 13 million so'm, фаркоп lari ichida bo'ladi. Kelishadigani bor. 240 ga 140 размер da, 240 ga 140imiz 10 million so'mga. Фаркоп lar ichida, kelishadigani bor. 1 tonna 600 lik qalin замок lari bilan, devorlari qalin лист, ikkilik qalin лист, крыло si ham ikkilik qalin лист. 15 talik balon, kobalt ступица qo'yganmiz hammasiga. Bort 40 santimetr, решётка si 70 santimetr, poldan 110. Qalin profillar bilan baquvvat qilib ishladik mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Juda baquvvat qilib yasalgan, усиленный mana. Taglari 76lik birovi труба. Yangi ступица lardan qo'yganmiz. 10 million so'm, kelishadigani bor. Mana bu yerda mol prinsiplarimiz bor. Yangi mol prinsiplarimiz. Mol prinsiplarimiz narxlari фаркоп lari ichida 10,5 million so'mdan qilib beramiz. Shu справка si ichida. Orqa qismi ham yog'och bo'ladi, oldi qismi ham poli ham yog'och bo'ladi. Mana bu yerda ham bitta ketyapti. Devorlari qalin ikkitalik лист. Poli ham qalin bo'ladi. 14 ga 4 lik qalin. Juda baquvvat qilib yasalgan. Kimga shunday prinsiplarimiz kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Murojaat qilaverasizlar. Layk bosgan insonlar qo'llari dard ko'rmasin. 2 tonnagacha bemalol yuk ko'taradi bu narsalar. Xudo xolasa. Bitta мостик lar, ikkita мостик lar 3 tonnagacha ko'taraveradi. Kimga shunday sifatli prinsiplar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.